televideniyadagi ko'rsatuvlarimizni yuklab boradigan joy bo'lgan hay mayli tanlanishi qanaqa bo'lgan boshidan nomi hay mayli bo'lmagan kimdir shartnoma olib kirsa hay mayli stend ap va youtubeni bir bog'lasak ozgina bemaloldik youtubeni ham o'zini ichki tartiblari bor shorsaga qanaqa natija berdi alisher usmonov meros kimga qoladi o'tib ko'raman siz uchun nima muhim sarloyhami да ну ko'rmaydi foydasi yo'q ko'rmaydi auditoriyangiz kim degan savolga javob bo'lishi kerak agar man aytishimga to'g'ri keladigan bo'lsa hay obuna qi bo'lmay qo'ya qolsin salom salom youtuberlar biz bugun o'z ananimizga sodiq qolgan holatda siz YouTubeda ko'radigan va youtubeda natijaga erishib kelayotgan yana bir youtube kanal muallifini taklif qilganmiz u odamni siz ko'proq stand-up komik sifatida muallif sifatida tanishingiz mumkin undan avval eslatib o'tamiz videoni oxirigacha ko'rishingiz uchun biz sovrinli o'yin tashkillashtirganmiz kanalga obuna bo'ling izohlarda o'z izohingizni yozib qoldiring va like bosing sizni virtual qarsaklaringiz ostida bugungi hay mayli youtube kanali muallifi mirshakar fayzullayevni taklif qilamiz assalomu alaykumrklar haqiqiyi ham xush kelibsiz assalomu alaykum assalomu alaykum hammaga hay mayli youtube kanal o'tib obuna bo'lamiz tez tez yangiliklar chiqib turadi qo'ng'iroqchani ham bosinglar hamma narsa bosiladigan lюuboy narsa bo'lsa bosib tashlanglar bir kun kerak bo'ladi mirshakar aka siz mana shu youtube kanalarni orasida shu paytgacha suhbat bo'lganlarni orasida eng qadimiysiz ya'ni ikki ming o'n ikkinchi yilda ochilgan ekan kanal keling ikki ming o'n ikkiga bitta qaytib kanal qanaqa ochilgan nomi o'zi oldindan hay mayli bo'lganmi nimaga o'zi keyin hay mayliga o'zgartirilgan yoki hay mayli deb qo'yilgan haymayli yo'q nomi haymayli bo'lmagan вohe youtube kanali ochilishi qanaqa bo'lgan manga google akkaunt kerak bo'lgan google akkaunt tizim bo'yicha o'sha paytda ro'yxatdan o'tsangiz hamma tizimlarda sizda akkaunt ochilgan bo'lardi shaxsiy kanal sifatida ochilgan narsa edi ikki ming o'n ikki ochilgani bilan manimcha birinchi qo'yilgan video orasida bir necha yillik bor shunchaki man qaysidir youtubeda videolarni ko'rishim uchun ochilgan akkaunt bo'lgan Uh, keyin youtube kanal kerak bo'lganda to'xta manda bor ekanku deganmanda o'shayqa yuklashni boshlaganmiz yo'q boshidan nomi haymayli bo'lmagan nomi rosa o'zgargan agar kimdir oxirigacha aylantirib ko'rsa biladi u mani рям o'sish <laughs> davrimda shakllanib borgan nom juda uh, yam ko'p marotaba o'zgargan ba'zi videolarda bo'lgan uh, studia fm bo'lgan unda oshunaqa <laughs> davrlar edi Uh, yana nimadir yana hozir esimda yo'q hammasi man shunchaki xohlagan production production hayma intertaynmentga nom tanlangan youtube mm -hmm. kanalga emas va mm -hmm. o'sha nom youtube kanalga ko'chgan keyin man shunchaki xohlagandim qo'limda hay mayli yozilgan pechaтim bo'lishini mm -hmm. kimdir shartnoma olib kirsa hay mayli <laughs> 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 bo'ldi undan boshqa rostdan undan boshqa narsa yo'q uh, keyin bu kichkina ko'rsatuv sifatida mtv kanalida boshlangan qanaqadir youtube video oбzorlar bo'lardi u birinchi ichida boshlangan shundan keyin hay mayli nom qolgan hozirgacha turibdi hay mayli yomon joyi yo'q o'tgan videoda o'sha reper olaylik kons sharif abdullayev bilan rep va youtubeni bir biriga yoki musiqa va youtubi bog'ladik aynan stendap yo'nalishida biza bir nechta kanallarda narsa ko'rganimiz bilan hammasi qolib ketdi hozirgi kunda kam uchratamiz stendap uchun manimcha youtube ko'proq foydaliroq bo'ldi chunki oxirgi ikki yilda haymay ham ancha tez o'sdi hozirgi kunda mana aynan bugun syomka bo'layotgan kuni qirq besh million ko'rishlar soni bo'lgan va bundan keyin yanada oshadi chunki har hafta tadbirlar bor har hafta syomkalar bor har hafta kontent chiqadi mana shu stendup va youtubeni bir bog'lasak ya'ni youtube sizga nima berdi youtube ozgina bemalollik ozgina bemalollik ya'ni siz e, suratga olgan narsangiz bilan loyihangiz bilan qayoqqa qaysi ploshadkaga borishingizdan qat'i nazar u plashadkani o'zining qonun qoidalari bor misol uchun siz telekanalga oliborsangiz telekanalning o'zining qonun qoidasi bor boshqa telekanalning o'ziga yarasha qonun qoidasi bor qaysidir e, platformaga olib boraman desangiz uni ichki tartibi bor e, youtubeda YouTube ning ham o'zining ichki tartiblari bor lekin bu tartiblar sal bemalolroq ishlasa bo'ladi youtube bizada hech qachon asosiy muhim rol o'ynamagan ijodda chunki biza asosan jonli chiqishlar и televideniyadagi ko'rsatuvlar bilan band bo'lganmiz youtube doim televideniyadagi ko'rsatuvlarimizni yuklab boradigan joy bo'lgan youtube uchun arxiv odamlar so'rashni boshlagandan keyin yuklash boshlaganmiz uni ham jiddiy qaramaganmiz youtube qachon kerak bo'lishni boshladi qachonki biza o'tirib o'rganib chiqdik zo'r tvda bo'lgan stendap va o'zi umuman televideniyada bo'lgan stendap nimaga bizani bizaga yordami tegishi o'rniga bizani oyog'imizdan chalyapti nimaga bu narsa stendapni rivojlanishiga emas stendapga bo'lgan munosabatni o' noto'g'ri munosabat ya'ni bu emas bu kimdir chiqib yosh bolalar nimadir gapiryapti o'shanaqa tushuncha hosil bo'lishiga xizmat qilyapti nimaga o'tirib o'ylagandan keyin bilsak bu birinchidan konveyer sizda o'nta o'n ikkita <imitation> stendap komik borda и har hafta <imitation> efir berishingiz kerak bu sifatga juda yam ta'sir qiladi a televideniyani boshqa qonuni no yo'q har hafta berishingiz kerak ikkinchidan uni o'zini chegaralari shuning uchun sekin o'zimiz xohlaganday qilamiz deb youtubega o'tib olganmiz va youtubega alohida ishlashni boshlagandan keyin obunachilar soni oshishi boshladi ungacha shunchaki дублировать qilganingizda bor edi qancha ellik ming oltmish ming obunachi bor edi lekin youtube uchun ataylab qilingan loyihalardan keyingina o'sish boshladi shuning uchun hozir ana endi youtube bizani uh, umuman jamoani ko'plab instrumentlari qatori yana bitta instrument bo'lib turibdi bu stendap klub bu youtube bu buyoqda jonli narsalar bu buyoqda o'shani ba'zi sonlari suratga olib youtubega qo'yilishi mumkin mm -hmm. telegramdagi narsalar xullas hozir kompleksda hlayapi sizda bitta muammo bo'lishi mumkin ya'ni sizda mualliflar chiqadi ko'pincha o'sha stendap komiklar mm -hmm. o'zini uh, tayyorlab kelgan kontentini stendap klubda mm -hmm. yoki konsertda chiqadi va ular har doim o'zida mm ham qo'shishni xohlaydi mana shunaqa masala qanaqa hal qilingan ya'ni faqat himine youtube kanalida qo'yiladimi ya'ni mualliflik huquqlari qanaqa kelishiladi mualliflik huquqi to stendap suratga olingungacha komikni o'zida bo'ladi suratga olingandan keyin bu mualliflik huquqi prodakthonda uh -huh. prodaktionda bo'ladi va prodaktion xohlasa berishi mumkin bon. bui <coughs> xohlamasa yo'q bu istalgan dunyodagi tajriba bo'yicha shunaqa siz chiqishingizni qaysidir telekanalda namoyish etilgandan keyin qaysidir shouda qaysidir youtube shouda namoyish etilgandan keyin o'sha hazillarga mualliflik huquqi ularga o'tgan bo'ladi <coughs> ya'ni o'sha shou doirasida ular ham bilganicha ishlatmaydi u narsani lekin o'sha shou doirasida o'shanga o'tgan bo'ladi ya'ni siz u us hazillarni boshqa joyda o'sha kusokni boshqa joyda ishlatolmaysiz video material prodakshnniki <coughs> bu aslida qanaqa va bizada ham shunaqa lekin janrni bizani maqsadimiz janrni kengaytirish mm -hmm. youtube kanali emas boshqa boshqaemas aynan qaysidir stendap komikni emas selom stendap janrni kengaytirish shuning uchun bizada hozir hech qanaqa cheklash yo'q o'zimiz ham ikkita stendap uz degan boshqa kanalimiz ham bor u yoqqa stendap komiklarni chiqishini alohida yuklab boramiz yaqinda yana ochishimiz kerak sahna stendap klubini o'zini youtube kanalini mm -hmm. va agar e, yigitlar o'zini kanaliga dublироovat qilishni xohlaydigan bo'lishsa unga misol uchun prodaction qarshilik qiladigan joyi yo'q chunki biza ko'proq janr tanilishi tarafdori amirshekr aka hay mayli youtube kanalida shortsda ham yaxshi foydalanasizlar ya'ni katta videolarga qo'shimcha shortslar ham ko'p nima qiladi analitikada hech qarab ko'rdinglarmi shorts sizlarga qanaqa natija berdi umuman natija beryaptimi shorts juda yam zo'r natija berdi shorts birinchidan obunachilar soniga juda ham katta ta'sir ko'rsatadi biza hozir mana bizada kanal qanaqa yuradi kanal kayfiyatga qarab kanal kayfiyatga qarab biz man hech shuni yo'lga qo'yib ololmayapman hozircha tizimli doimiy kanal yashab turishini hozir endi ma'lum son ko'rsatuvlar suratga olingan tam sakkizta to'qqiztacha ko'rsatuv suratga olingan ular montajda va bu yog'iga tizimlilikni ushlab tura olamiz joyimiz bor boshqasi shu paytgacha bo'lmagan shuning uchun qanaqa mana shortslar kesildimi ikki oy uch oycha shortsdan qo'yib turdikda natija juda judayam zo'r natija misol uchun oldin siz statistikada qarasangiz mingta ikki mingta uch mm -hmm. mingta qo'shimcha obunachi yangi obunachi qo'shilgan bo'lsa shortslar ko'rilish boshlagandan keyin bu ko'rsatkich o'ttiz ming qirq minggacha chiqib ketdida mm -hmm. joyi kelganda chunki shorts hozir eng ko'p ko'rilgan videolarni ko'rsak ham bular asosan shortslar ikki milliondan ortiq ko'rilgan videolar asosan shortslar juda yam zo'r natija berdi aynan auditoriyani kengaytirish bo'yicha va agar qaysidir konsertdan shortchlik kesib qo'yilgan bo'lsa u konsertni o'zini prosmotrlari ham ochadi baribir bu qaysi konsertdan ekan deb ha ha baribir hech qanaqa link bo'lmasligi mumkin boshqa narsa shunchaki листать qilib o'tirgan bo'lishi mumkin baribir qanaqa qaysidi qism odam o'tib qidirib topib ko'rar ekan u narsani hozir kayfiyatga qarab deganingizdan keyin savol kelib chiqadi haymay youtube kanalimi bu stendup uzmi yoki sizni o'zizn ham adashmasam youtube kanalingiz bor borylmalkin obuna bo'ling kanali bor obuna bo'ling u rasmiy kanal hech o'sha algoritmlarga amal qilinadimi yoki bu ham o'sha kayfiyatga qarabmi hech qachon amal qilmaganmiz soat misol uchun so, nechadadir odamlar ko'proq ko'radi mana bu kunda uh, auditoriya ham faolroq bo'ladi degan narsalarga e'tibor qilmadi qiman qaraladi unga umuman qaramasdan bo'lmaydi qisman qaraladi baribir u narsaga lekin mana misol uchun manga yaqinda bitta yigit hozir youtube kanalingizga man yordam beraman deb eb kelishuvdi yaqinda o'sha odam aytyapti mana sizda pik mana bu soatda bo'ladigan bo'lsa man o'sha soatda yuklardimda u manga aytyapti oldinroq yuklash kerak chunki birinchi auditoriyangiz baribir <laughs> qarab ko'radi <laughs> yarim soat yoki bir <laughs> soat qanchadir aniq raqamlar esimda yo'q o'shandan keyin youtube предлагать qilishni boshlaydi odamlarga рекомендовать qilishni boshlaydi sizni videoingizni tavsiya berishni siz, siz qo'ygan vaqtda bir soatdan keyin уже bu yarim tun bo'ladi va youtube tavsiya qiladigan uxlamagan obunachilar soni umuman kam bo'ladi shuning mm. uchun keling sizdan qo'yayotgan vaqtingizdan ikki soat oldinroq qo'yaylik o'shanda mana narsa manha ishonasanmi shunga ha ha давай qilamiz <laughs> mirshekar aka siz ham kanalarni yurg'izish bo'yicha ham tomoshabin sifatida siz uchun nima muhim sarlavhami prevyu ya'ni o'sha poster muhimmi yoki o'sha kanalni nomimi nima uchun o'sha videolarni tanlab ko'rasiz man ko'proq man ko'proq odam ekanman yoki mavzu yo odam yo mavzu ya'ni agar mavzu bo'yicha manga kontent kerak bo'lsa ahamiyati yo'q kim qilyapti uni nima narsa to ko'rib olmaguncha ko'rgandan keyin уже tushunasiz bu odamga ishonsa bo'ladimi bunisi qanaqa okay ko'pincha shunaqa ko'raman mavzu bo'yicha ko'raman youtubega videolar загрузка qilinayotgandachi ya'ni yuklanayotgandachi yuklanayotganda sarlavhaga gireb... sarlavhaga kamdan kam e'tibor kem? <laughs> beraman yeah, kimdan kam нет конечно bor misol uchun sariq matbuot hech kim bekor qilmagan um, alisher usmonov meros -us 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 kimga qoladi o'tib ko'raman uni <laughs> <laughs> ya'ni aytmoqchi bo'lganim ba'zan sarlavha ham o'ziga tortadi Uh -huh. post nima uh, koverlari um, ham o'ziga tortishi mumkin bu hammada bo'lgan darajada lekin man o'zim foydalanishim eng ko'p uh, mavzu yoki kimnidir kanali janr bo'yicha uh -huh. misol uchun mandagi algoritmlar bo'yicha qanaqadir юмористический shoular bo'ladigan bo'lsa yoki qaysidir odamlar qatnashgan nimadir shoular istalgan kanalda chiqishidan qat'iy nazar manga youtube tavsiya qiladi u narsani man uh -huh. o'tib ko'raman ba'zan bilmayman ham qaysi kanalda ko'rayotganimni man o'sha uh -huh. o'zim yomon ko'rgan obunachilardanman obuna bo'lmasdan ham ko'rib ketdi foydalanuvchilardan siz unaqa bo'lmang hozir o'zida obuna bo'ling haymayliga ham youtube o'zbekistonga ham mirshakir aka mana hozir man shunaqa ko'rarkanman deganingizdan keyingi savol siz umuman e, jamoangiz bilan ham yoki o'zingiz ham qaysi youtube kanallarni tomosha qilasiz xorijdan o'zbekistondan kimlarni nomini eshitamiz hozir qaysilarni ko'rishim mumkin a ah, nozim safariy kanali mm -hmm. doimiy ko'rib boraman chunki xatolarni kutaman <laughs> <laughs> nozim safariy kanalini doimiy ko'rib boraman uchta videodan <laughs> bittasida o'zingiz ham chiqib qolasiz ha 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 yo'q <laughs> Yo, chiqib qolmasam kommentariyada borman keyin nozim safariyni doimiy kuzatib boraman yana e, kimni doimiy kuzatib boraman yana bir marta nozim safar aytoshingiz mumkin doimiy kuzatib boradiganim boshqa yo'q istalgan yangi videosini ko'radiganim boshqa yo'q et lekin videolari mavzusi qiziq bo'lsa ko'rib boradiganlarim bular bor bular subyektiv ko'raman turgan gap qaysidir videolari mavzusi manga yaqin bo'ladigan bo'lsa aktivist ko'rib turardim ko'rmay qo'ydim yana o'zbekistondan aytayotganlarim yana kimlarni ko'rardim texnoplov ko'rib turardim mm -hmm. hozir podkastlar ko'paygan judayam judayam podkastlar nima gap ko'rib boraman imkon qadar nima gap ko'riborasan sardor salyamovga sardor salyovga salom e, yana qaysi judayam ko'p aslida chunki xorijdan atrofimdagilar ko'pchiligi именно kontenter bo'lganini hisobiga a rustam ashurov kanalini rustam ashurov kanalini ko'rib bora fankast ko'rib boraman nimagadir u kayfiyatimiz bir birimizga tushadi u ham xohlagan payt video chiqaradi men ham xohlagan payt ko'raman tao nima yo'q majburiyat bir birimizga mosmiz ha bir birimizga mosmiz chetdan kimlarni ko'rishim mumkin chetdan mister bits ko'raman mister bits ko'raman eng ko'p nomi takrorlangan yo'q u boshqa maqsadda ko'raman man uni har xil tillarda ko'rishni yaxshi ko'raman youtube youbedan funksiyasi chiqqandan keyin ozvuckalar bor hozircha ha kamchiklar bor u funksiya ha ha endi mister biga berishdi tug'ilgan kuniga manimcha xullas har xil tillarda ko'rib mazza qilaman uni chunki har xil emotsiyada озвучка qilingan чисто o'shanisiga yana qaysi ka, ka kanallar uh, duch ko'rib boraman uni uh, ham mehmonga qarab yana kats ko'rib boraman yana kim bor bizada man ko'rib boradiganlarni orasida labelcom bor edi ular chiqib ketishdi вkontaktеga ko'rmay qo'ydim абсолютно mm -hmm. uh, lekin uh, nimada youtubeda qilinadigan standup bo'yicha ah, stendap klub nомер один Stand, mm -hmm. uh, youtube kanali bor ularni chiqadigan stendaplarini ko'rib boraman comigration bor, bor standap komiklar gruziyaga ko'chib ketib ochgan mm -hmm. kanal ularni u asosan shunaqa narsa mm -hmm. endi mirzakar aka mana shu uh, ko'rayotgan kontentlaringiz orasida yana nimani ko'rishn xohlardiniz o'zbek tilida ya'ni hozir mana uh, har safar dars chiqadimi yoki biron bir youtubber bilan suhbat bo'ladimi youtube kanal egasi bilan suhbat bo'ladimi uh, ko'radi tajribasini o'rganadi lekin o'zinikini boshlayotgan paytda g'oya qidiradi qaysi sohada nima qilinmagan ekan shuni qilsam deydiganlar ham bor ya'ni siz o'zbek youtubda qaysi janrlarni bolalar kontenti bolalar kontenti chunki oddiy istalgan детский любой yosh bolalar yig'iladigan joyga boring misol uchun bu qaysidir pediatr qabuli bo'lishi mumkin qanaqadir plashadka bo'lishi mumkin xohlagan joyga qo'lida telefon ushlab turgan bolalar ko'radiganlari bular nimalar bular turklarda bor yosh bolalar turkchada gapirib qiladigan vloglari mm -hmm. ruschada bor inglizchada bor arabchada bor uh, ispanchada bor yosh bolaga farqi yo'q yosh bolaga farqi yo'q hammasini ko'raveradi o'zbekchada mm -hmm. yo'q o'zbekchada mm -hmm. yo'q man kelsam bir marta qizim turkcha so'zlar bilan gaplashyapti qayerdan olgan kim o'rgatdi kim <laughs> o'rgatdi aniq qayerdan olingani shuning uchun manimcha yosh bolalar uchun kontent qilinsa bu прям to'p bo'ladi chunki konkurensiya hech qanaqa yo'q o'zbekchada nima bor yosh bolar uchun bor bor borlikka o'sha jip jip jo'jalarimga o'xshagan yo'q bu kattalar bolalar deb ko'q narsa ya'ni farqi bor farqi bor kattalar bolalar uchun kattalarcha o'ylab qilingan narsa bilan yosh bolani o'zi o'yinchoqlarini qo'yib o'ynab o'tirgani farq qiladi <laughs> chunki anuvi harakat qilmayapti bolani tarbiyalashga harakat qilmayapti bolaga nimadir o'rgatishga просто fonim pросто fonim da hozir chiroyli gaplarni ko'p gapirish mumkin vaqti bekor ketadi undan ko'ra tarbiyali nimadir qo'yib beraylik да н ko'rmaydi foydasi yo'q ko'rmaydi ko'rmaydi undan ko'ra anuvi uychasini qo'yib olib avtomatni korobkadan yasab pepsiga tanga tashlasa pastdan qo'lda berib turgani yosh bolaga o'shani ko'rgani qiziqroq и uh -huh. agar biza aynan uh, youtubeda -ta talab bo'lishi mumkin nuqtai nazardan gaplashadigan bo'lsak mana shu narsaga talab bo'lishi mumkin marshekar aka monetizatsiya o'tgan endi hozirgi kunda baribir o'zbekiston hududida deylik rossiyada ham ha rossiyada o'zbekistonda lekin ijodni monetizatsiya qilish kerak olaylik mana tungi qahramonga o'xshash yoki hay mayli podkastga o'xshash kontentlarni hammasi bu baribir xarajati bor o'zini qanaqadir nimalari bor nima deydi vaqtingiz ketadi ijodni monetizatsiya qilishga qanaqa usullarni tavsiya qilasiz yoki qanaqa qilib kontent yaratuvchi reklama topishi mumkin yoki o'ziga qiziqadigan qanaqadir kompaniyani topishi mumkin shu bo'yicha qanaqadir tavsiya bera olasizmi va o'zingizni boshingizdan kechirgan man bilmayman man bilmayman chunki hay mayli youtube kanaliga o'tib qaralsa reklama unaqa ko'p emas mm -hmm. ya'ni siz ko'rishingiz mumkin har beshta videodan bittasida reklama bo'lishi mumkin yoki qanaqadir alohida videolarda reklama bo'lishi mumkin bu qanaqadir stendup konsertlar Uh, bu uh, tungi qahramonni qaysidir alohida sonlarida reklama bo'lishi mumkin chunki yana aytaman bizar bu bilan professional shug'ullanmaganmiz endi o'tyapmiz unaqa shug'ullanishga mm -hmm. endi professional shug'ullanishga o'tyapmiz chunki yetarlicha kontent qilishga endi imkoniyatimiz bor bu har doim biz uchun qilingan ijodni ko'rsatib turadigan joy bo'lgan bo'ldi ya'ni tubdan keladigan pul hech qachon zararni yarmidan ko'pini qoplamagan o'zini mm -hmm. Uzun, o'zi emas sarflangan sarf xarajatni agar bu sarflangan vaqtimizni hisobga olmaganda aynan sarflangan pulni o'zini faqat hisobga olsangiz yarmini ham qoplamagan monetizatsiya deganimda man nепоредствено youtubeni партнерский programmasini emas undagi umuman youtubedagi bir oyda bizada bor reklamы integratsiya va chiqqan kontent soniga nisbatan olib aytgan taqdirda ham hozir uh, endi endi ishlashni o'rganyapmiz reklama bilan ya'ni qanaqa oldin qanaqa bo'lardi edi oldin biz sur suratga olib yuraveramiz suratga olib qo'yib yuraveramiz bo'ldi hozir qanaqadir media plan bor hozir man bilaman bir oydan keyin nimamiz chiqishi kerak qanaqa narsalar suratga olingan va bunaqa narsa bilan reklama sotish ancha osonroq bo'lar ekan ya'ni kelgan e, reklama sotib olmoqchi bo'lgan odamga ham aytishingiz mumkin tungi qahramon misol uchun keyingi soni falon odam bilan bu prognozimiz taxminan mana buncha mm -hmm. mana bunaqa narsalar mana bu statistikamiz bu osonroq gaplashish chem biza bitta ko'rsatuv syomka qilmoqchimizda pul bersalaringiz bo'ladi degandan de ko'ra mm -hmm. bu bir ikkinchidan o'sha uh media planni bo'lishi birinchidan ikkinchidan biza man umuman uh o'zim biza deb gapirmay jamoada tushunadiganlar bo'lishi uh bu tabiiy lekin man o'zim tushunmaganman qanaqa narx qo'yishim kerak reklamaga nima nechi pul turadi о man chiqib nimanidir gapirishim nechi pul turadi unga rolik syomka qilishimizni man bilmayman nechi <g> pul bo'lyapti o'zi bozor fa хорошо beringlar qo'yamiz endi bunaqada ham ish bo'lmaydi endi bitta odam bu bilan shug'ullanishi kerak analiz qilish kerak nima qanaqa hozir bor hozir bizda endi bizada sal murakkabroq sistema chunki bizada partnyorlar ham jonliga ham youtube versiyasiga kirishi mumkin yoki alohida faqat jonliga kirishi mumkin yoki alohida youtubega instagramga telegram plashadkalar ko'p instrumentlar ko'p bo'lganini hisobiga biza hozir ularni uh, tizimlashtirish bilan bandmiz kelgan odamga nima menyu tuzyapmiz shuning mm -hmm. uchun nimalarga e'tibor berish kerak birinchi navbatda sifatga sifatga har tomonlama sifatga ya'ni auditoriyangizni ham sifatiga auditoriyangiz kim degan savolga javob bo'lishi kerak birinchi navbatda auditoriyangiz kim auditoriyangizni qiziqishlari nimada chunki istalgan reklama sizdan sotib oladigan odamga qiziq bo'ladigan savol shu siz kimsiz reputatsiyangiz qanaqa auditoriyangiz kim ularni reputatsiyasi qanaqa va ular nima xohlaydi qolgan hammasi keyin chunki siz mana ularni to'g'irlamasdan turib shunchaki narxim qimmat deb narxni tushirb borganingiz bilan nol so'mgacha tushsangiz ham reklama ololmaysiz foydasi yo'q chunki mana u tomonlari hal qilinmagan bo'lishi mumkin mana shu savolga keldik bizada videodarslikda ko'rsatganmiz <laughs> <laughs> o'sha creator studiyoda qanaqa qilib o'zizni auditoriyangizni aniqlash o'rganib borish siz mana yevropada konsertlar berib keldingiz yevro tur qilib undan keyin baribir shundoq ham o'zi ko'radiganlar bor auditoriyani analiz qilib turasizmi ya'ni faqat o'zbekistondan ko'rishmaydiku youtube kanalda bu ta'sir qiladi bu ta'sir qiladi chunki agar manda youtubeda yevropadan pросmotrlar umuman bo'lmaydigan bo'lsa man nima qilaman konsert bilan yevropaga borib misol uchun bizada ikkinchi o'rinda turadi rossiya ikkinchi o'rinda turadi rossiya Uh, rossiyaga man spokойno hozir o'ntay o'n beshta konsert bilan borsam bo'ladi katta shaharlariga mm -hmm. kerak emas hozir bu keyingi keyingi darajaga o'tamiz i ro'yxat bo'yicha qayerlarga borsak bo'ladi imkoniyatingiz bu sizga aniq shpargalka qayerda sizni auditoriyangiz bor shuni ko'rasizmi degan ma'noda savol bergandim u ko'riladi undan keyin ham bu ham har doim to'g'ri informatsiya emas chunki kimdir o'zbekistonda registratsiya qilganda ketgan bilmadim algoritm qanaqa ishlaydi <laughs> nепосредственно turgan joyidan ko'rib aniqlaydim manga yoki e registratsiya bo'lgan joydanmi buni bilmayman shuning uchun man baribir опрос qilib turaman qanaqadir lekin опросda qaysi variantlarni berishim uchun bu ro'yxat man uchun judayam muhim misol uchun sizlar yevropani qayerida turasizlar deb so'ragandan ko'ra mana bu to'rtta davlat qaysi birida konsert qo'yamiz deb apros qo'yish osonroq bo' d o'sha to'rtta ro'yxat o'sha yerdan olinadi baribir mirshagar aka hozir mana bir yarim yil ichida deylik hozir mana bir yuz sakson mingga tezroq yetib kelindi ikki yuz mingga qarab ketilyapti raqama bilan ham kimdir shug'ullanadimi ya'ni yaqin qanaqadir oraliqda ikki yuz ming bo'lishimiz kerak uch yuz ming bo'lishimiz kerak mana bir millionga olib chiqishimiz kerak deydigan endi bor endi shug'ullanyapmiz u bilan manga youtubedan knopka kelganda ham особо qanaqadir чувство bo'lmagan chunki hech qachon e'tibor bermaganmiz obunachilar soniga <laughs> endi tushunyapmiz nimaga endi tushunyapmiz shu paytgacha bu kanal harakatlangani bu shaxsiy e, kanal sifatida harakatlangan yani. o'shaning uchun bu qiziq bo'lsa manga qiziq bo'lishi kerak edi bo'ldi boshqa особо alohida e'tibor beradigan hech kim yo'q edi hay mayli jamoa paydo bo'lib haymaylda stendap komiklar yoki tam stendap klub paydo bo'lib kontent ko'payishni boshlagandan keyin bu у ж mani kanalim bo'lmay qoldi nima uchun mani o'zimni kanalim qanaqadir paydo bo'ldi youtubeda agar nimadir shaxsiy narsa qiladigan bo'lsam уже man ham bundan chiqib ketishim kerak ro'zg'orimni alohida qilib ya'ni o'zimni qo'shimcha proyektlarim bilan bu qolishi kerak raz bu bunaqa kanal bo'lib qolyaptimi demak bu kanalni o'zini jamoasi bo'lishi kerak siz aytganday raqamlar bilan shug'ullanadigan prognoz bilan shug'ullanadigan dinamikani kuzatib boradigan nimalardir qaror nimadir qarorlar qabul qiladigan nimalar qilishimiz kerak nima qanaqa manda hozir kanaldagi statistika bo'yicha manga un kuni ko'rsatishdi yetmish sakkiz foiz obunasiz ko'rishar ekan buni to'g'irlash kerak buni to'g'irlash kerak man aytdim yeah, hay nima bo'ldi yo yetmish sakkiz хорошо nima qilishimiz kerak aytish kerak obuna bo'ling deb man qanaqa o'ylardim agar man aytishimga to'g'ri keladigan bo'lsa hay obuna bo'lmay qo qolsin demak qiziq emas ekan yo'q eslatish kerak keyin o'zim tushundim ha o'zim ham obuna bo'lgan kanallarimga asosan aytilgandan keyin obuna bo'lganman ming yoqtirsam ham min doimiy ko'rib borsam ham qayta qayta aytganda shan bekorga aytmayotgandir shunga muhimdir deb obuna bo'ladiganda obuna bo'lib qo'yinglar hozir yo'q bu yoda boshqa sabab bor man ularga ham tushuntirib berdim nima uchun bunaqa bo'layotganini yetmish sakkiz prosent degani bu juda judayam katta процент haddan tashqari katta процент критический процент lekin buni sababi boshqa narsada ko'pchilik bizada google akkaunti borligini ham bilmaydi и siz oddiy layk qo'yaman desangiz ham avtorizatsiyadan o'tishingiz kerakku shunaqa avtorizatsiyada ko'pchilikd youtube akkauntni o'zi ham yo'q munday olib bor <laughs> tagini qidirsa bor <laughs> chunki android telefon qanaqadir qilib ishlatyapti shunaqa lekin ana uni bog'liqligini tushuntirib endi san mana unga kirsang endi san layk qo'ya olasan endi подписаться qila olasan hahu shartmi manga shunaqa joyi bor baryer bor ekan oxirgi savol bu kontent darajasi bo'yicha ya'ni har doim odam youtubega kontent qo'ygandan keyin boshqa kontentlarni ko'rib mana bu zo'r kontent bo'libdi men ham bir kun shunaqa kontent qilaman degan qanaqadir g'oya keladi sizda ham aynan hay mayli bilan bog'liqmi shaxsiy youtube kanaligiz bilan bog'liqmi qanaqadir orzuyingizdagi kontent bormi o ya'ni mana shu darajaga yetishim kerak deydigan Uh, manda bunaqa planlar hammasi jonli chiqishlar bilan bog'liq mm -hmm. uh, youtube ularni kengroq tarqatishga yordam beradi faqat aynan youtubega deb o'ylangan loyihalar faqat youtube uh, bo'lishi uchun qanaqa tushuntirsam sizga biza baribir sahnadan chiqqan odammiz bizaga mm -hmm. uh, laykni like no ovozi eshitilmaydi bizagaarsak sah sahnaga sah chiqdingiz sah sah mana odam bor да millionlab kommentariy yozilishi mumkin boshqa bo'lishi <muchim> mumkin lekin sizga stendap klubda yig'ilgan ellikta tomoshabinni jonli maza qilishi ko'proq endorfin beradi siz undan ko'proq maza qilasiz baribir o'shaning uchun istalgan qanaqadir o'ylangan formatlar bu jonli qanaqadir formatlar hozir mana youtubeda chiqishi kerak bo'lgan montajda turgan formatlarni ham chiqqandan keyin ko'rishsa ular ham asosan Uh, stenup klubda suratga olingan tomoshabinlar ishtirokida qilingan narsalar uh, faqat youtubeni o'ziga youtubeni o'ziga bor bor unaqa uh, orzudagi massuda ja, hozircha no, imkoniyatimiz yetmay turgan proyekt bor o'shanga qarab ketyapmiz xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'lsa o'xshaydi juda yam no, bizar uchun judayam mashtabni bu yil biz eng katta youtubeimiz uchun ham up uchun ham eng katta proyektimizni qildik bu yil bu alpomishdagi konsert <laughs> bo'ldi o'zimizni jamoa bilan qilgan eng katta proyektim qachon ka chiqadi konsert deyiladigan eng asosiy mavzu hech qachon <laughs> hech qachon chunki не qachondir chiqadi turgan gapki qachondir chiqadi lekin bu konsert hali yashayapti u konsert hali gastrollar bor bu konsertni hali jonli ko'raman degan odamlar bor hali qaysidir pulli platformada chiqishi bor monetizatsiyasi bor o'shaning uchun ochig'ini aytaman konsert oldin soqa qilish kerak keyin qachondir chiqishi mumkin youtubega hozircha yo'q tushunarli mirshekar aka rahmat albatta jamoangiz a'zolariga ham minnatdorchilik bildiramiz chunki siz hozir gapiryapsizu baribir o'sha kanalni ishini katta jamoa birgalikda qilasizlar qaymaylar youtube kanaliga ikki yuz ming besh yuz ming bir million hamma o'sha oltin knopkalarni olishni tilab qolamiz youtube o'zbekistonga kelganingiz uchun va mana shu kontentni endi kayfiyatga qarab emas tizimlashtirib yurgizayotganingiz uchun alohida rahmat manshu shu bita narsa aytib ketsam maylimi hozir <laughs> manda sizga katta rahmat tilaklaringiz uchun да iloyim shu raqamlar hal tugamadi hal tugamadi shu raqamlarga boraylik <laughs> lekin obunachilaringiz soni kam bo'lsa umuman o'ylash kerak emas u narsani siqilish kerak emas chunki sizda bir <laughs> million qanaqadir auditoriya bo'lganidan ko'ra ellik ming o'ttiz ming o'n mingta siz xohlagan auditoriya bo'lgani ming marta afzalroq u narsadan man bu narsani ko'p marotaba sezganman qayerdandir boshqa resurslardan kollaboratsiya qlas, qilasiz boshqa qilasiz yangi auditoriya keladida u yangi auditoriya sizni tushunib olaman deguncha sizda bardak bo'ladi bizada haymaylida qanaqadir bunaqa odat yo'q edi misol uchun negativ yozish boshqa narsa yozishmasdi agar negativ yozilsa ham bu konstruktiv tanqid bo'lardida <guna> i qayerdadir nimadir kusok qanaqadir shorts qanaqadir tik tok qanaqadir yoki rils chiqib qoladida u yoqdan yangi auditoriya keladida и qanchadir vaqtdan keyin ular qaytib ketadi qanchadir qismi sizda qoladi ya'ni sizda qolgan sizga yaqin bo'lgan auditoriya ancha muhimroq uni sonini ketdan yugurgandan ko'ra shuning uchun sondan sifat muhimroq deb ishlayverish kerak bo'ldi zo'r mirshakar aka boshida aytdik sovrinli o'yin bor <laughs> debha biza hozir <laughs> shu mana kanalga obuna bo'lib izoh yozib layke bosgan odamga ikki haftadan keyin yakshanba kuni jonli efirda o'sha o'ynab taxminiy aniqlab g'olibni aniqlaymiz nima sovg'a beramiz apg do'koni aynan mana shu sovg'alar <laughs> bo'yicha bizda do'stimiz hamkorimiz <laughs> homiylik qilib man beraman youtubeni ochsin yurg'izsin mana shu texnikalardan foydalanib o'zini kashf qilsin degan fikrlari bor apg apg birinchidaniga katta rahmat judayam ko'p youtubedagi ijodkorlarni <imiliki> qo'llab quvvatlashyapti <imiliki> haqiqatdan bizaga ham yordam qilgan joylari bo'lgan sizlarga ha man xursandman Uh, subyektiv yana yeah, like, judayam ko'pchilik juda judayam ko'pchilik uh, bilan sizlarga birinchidan rahmat ikkinchidan uh, nima nima sovg'angiz nima beramiz so. ko'pchilik shu paytgacha mikrofon o'ynanglar deydi svet o'ynanglar deydi nimadirlar shu svet juda ham muhim chiroq chiroq juda ham muhim haddan tashqari muhim chiroq shuning uchun bunaqa muhim narsani o'zingiz qidirib topganingiz yaxshi manimchayo <laughs> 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 ya'ni yeah, chiroq sizni talabingizdan kelib chiqib qanaqa ka joyga qanaqa ka chiroq kerak shundan kelib chiqib baribir tanlanadi man youtube ko'rgandan ko'ra ko'proq eshitaman mm -hmm. Shun shuning uchun kelinglar mikrofon mikrofon podkastni ortiqchasi bo'lmaydi nimagadir hozir ham o'zbekcha youtubeda podkast oralarida de, nimadirlar chiqib qolyapti ko'paygani yaxshi podkast mikrofon bo'ladimi bo'ladi вse mikrofon demak apgdan apgdan sizlarga mikrofon buning uchun sizlar nima qilishinglar kerak birinchidan baxtli yashashinglar kerak tekshiramiz va yana shartlar bor ha shartlarni eng asosiylaridan biri o'sha obuna bo'ldingiz layk like, bosdingiz izoh qoldirdingiz va jonli efirda bo'lishingiz kerak sababi aynan sizni ismingiz chiqqandan keyin bir yarim ikki daqiqa ichida siz aloqaga chiqishingiz kerak aynan man manmin deb keyin sizga mana shu sovg'a yetkaziladi mirshakar aka rahmat kattakon yana bir bor xudo xohlasa yana keyingi youtube o'zbekistonni boshqa formatlarida ham ko'rishamizga degan umiddaman ulug kat qachon chiqadi chiqadi rahmat